Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan har doimgidek Bakirov Gaming va Qori aka bo'ladi. Bugun sizlar bilan Counter'da zombilarga qarshi o'ynaymiz. Bu o'yin 3 raund bo'ladi. Unda qani bo'lmasam, ko'p videoni ko'p cho'zib o'tirmasdan videoni boshladik. Let's go. Hammaga salom, sizlar aytganidek Bakirov Gaming kanali va men Qora aka bo'ldi. Biz nima qilamiz? Desanglar, o'zi aytib o'tdi mana bu. Qara, qara, qara. Zombilarga qarshi chiqamiz. 6% jon, ishonaveringlar, hamma yaxshi tur. Qara, o'ldir. Qoch, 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 qoch. O'ldir, yaxshi bola. Hop, men jonimni to'ldirib olishim kerak. To'ldirib olaver, jiya. Qori aka. Hop, bola. Bu yoqdan hozir kelib qolishlari mumkin. Ko'rib olamiz albatta. O, mana. Birinchi raund ham tugay deb qoldi. O'zi daqiqa kam edi. Hop, o, qara. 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 Birinchi raund. Qochishga ulgurmay qoldim. Birinchi raund to'lab yutib qo'yishdi rosa. Ikkinchi va uchinchi raundda albatta o'zim yutishga harakat qilamiz. Buning uchun sizlarning поддержка lar kerak bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz desanglar, like va подписка bosib qo'yasizlar. Давай. Qoch, zombilar kelyapti. Yaxshi. O'tib oldi, eplab. Endi mana shunday yuramiz. Mana bu zombilar kelyapti. Sol, sol. Sal nariroqqa surilib bor. Pistolet otaman uzoqdagilar. Qo'rqinch yo'q emas ekan. Bunaqasi bittasi kelyapti. Sol tezroq. O'ldir. Joning ketdimi, ketmadimi? 74%. O'ldir ularni. Bunaqasi kelyapti. Jigarlar, like va podpiska bosib qo'yinglar. Like bosing. Hozirda podpiska ham 10 dona xolos. 20 taga ham yaqin emas, 15 ta. Tezroq obuna bo'linglar. Biza bu hali 100 ta, 100 mingta короче ko'p bo'lib ketish kerak bo'ldi. Buning uchun sizlar podpiska kerak. Ketchur. Qara. Qara, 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 qara. Ot. Bular joni nechi? 200 bo'lsa bo'lsa kerak. Yo. Ha, biz yutdik. Bo'ldi jigarlar. Bir. Yaxshi. Xarosh. Har doimgi joyimizga ketdik. Yugur, yugur, yugur. Tur o'sha yerda. Men bu yoqda qarayman doimgidek. Qayerda? Bu yoq. Men bu yoqqa qarab qo'yay. Yaxshi, ham sezib qo'yganim. Orqamdan sotyapti, qara. Jigarlar, bo'ldi, yutdimsa yutqazdik. Yo, bu birinchi qismi jigarlar. Hali ikkinchi qismi ham chiqadi albatta. Reward. Men o'lib qoldim. Ot, ot, ot. Meni ham o'ldirib tashladi. Ot, ot. Молодец. Jigarlar, dahoya vaqt bor hali. Ya, shu uchun borish kerak emas hali. Rosa ko'p vaqt bor, uzr. Qara, qara, ketyapti. O'lib qoldim. 3-chi raundda yutqazdik va 2-1. Uzr do'stlar, video shu joyida tugadi. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism ko'rishguncha xayr.